Nabataki mavzumuz törtburçaklar. Yine törtburçaklar, umumi törtburçaklar doğrusunda söz yürütemiz. Keyin çalik kvadrat, paralelogram, rom, alohida o'tamiz ularni. Bu yerda umumiy tushuncha beramiz to'rtburchaklar. Qavariq to'rtburchagini qaraymiz. Qavariq to'rtburchak burchaklari yig'indisi 360 gradusga teng. Qavariq to'rtburchagining 4 ta burchagi bor. O'sha 4 ta burchagining yig'indisi 360 gradusga teng. Mana qavariq to'rtburchak. Burchaklari yig'indisi 4 ta burchagining yig'indisi 360 gradusga teng. Har qanday qavariq to'rtburchak, to'rtburchakning yuzi mana bu formula bilan topiladi. 1 taqsim 2 d 1 ko'paytiruv d 2 ko'paytiruv sinus fi. Bu yerda fi diagonallar orasidagi burchak. Mana bu yerda 4 ta burchak bor. Ixtiyoriy bittasini fi deb olishimiz mumkin. Masalan, fi sifatida mana bu burchakni olishimiz ham mumkin. Buni, buni yoki buni olishimiz mumkin. Hammasida ham javob bir xil chiqadi. Demak, qavariq to'rtburchakning yuzi mana shu formula bilan topiladi. Misollar ko'ramiz. Birinchi masala. To'rt burchagining 3 ta burchagi berilgan, 4-chi burchagini toping. Qanday topamiz? Mana burchaklari, qavariq to'rt burchak burchaklari yig'indisi 360 gradusga teng. Mana shu formuladan foydalanamiz. Demak, x qo'shuv 100 qo'shuv 80 gradus qo'shuv 120 gradus teng 360 gradus. Yani x'ni bu tenglikdan x'ni topamiz. Mana bu ikkitasi 180 gradus. Yoqib o'tkazadigan bo'lsak. Bu yerda 180 gradus qoladi. 180 gradusdan 120 ni ayirsak 60 gradus qoladi. Demak, to'rt burchakning mana bu burchagi 60 gradusga teng ekan. Navbatdagi masala. Ikkinchi masala. Xo'p, uch burchak, to'rt burchakning qavariq to'rt burchakning burchaklari 6x, 3x, 4x va bitta burchagi 50 gradus. X ni toping. Bu yerda ham qavariq to'rt burchak burchaklari yig'indisi 360 gradusga teng ekanidan foydalanamiz. Demak, burchaklarining yig'indisi 4x qo'shuv 3x qo'shuv 6x qo'shuv 50 gradus teng 360 gradus. Va mana bularni soddalashtiradigan bo'lsak, 4 qo'shuv 6 10 13. 13x teng 360 dan 50 gradusni ayiradigan bo'lsak, ya'ni bu yerda qoladi 110 gradus. Demak, x teng 110 gradus taqsim 13. X 110 gradus taqsim 13 ga teng ekan. Ya'ni bu ham mana bunday yozishimiz mumkin. 110 taqsim 13 gradus deb yozsak bo'ladi. Javob mana bunga teng. Navbatdagi masala. To'rt burchakning qavariq to'rt burchagining ikkita diagonali berilgan. 12 va 6 ga teng. Ular orasidagi burchak 60 gradusga teng. Xo'p, bu yerda to'rt burchakning yuzini toping. Masala S noma'lum. To'rt burchakning yuzini toping. To'rt burchakning yuzini topamiz. Buning uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Diagonallari ko'paytmasi ko'paytiruv sinus 60 gradus taqsim 2. S teng 1 taqsim 2 ko'paytiruv diagonallari 12 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv sinus 60 gradus. Sinus 60 gradus sizlarga ma'lum. Yildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. Bu holda soddalashtiradigan bo'lsak, 2 bilan 12 qisqarib berdi 6 qoladi. 8 bilan bu 2 qisqarib berdi 4 qoladi. 6 kere 4 24 ko'paytiruv yildiz ostida 3. Shunday qilib bu qavariq to'rt burchakning yuzi 24 yildiz ostida 3 ga teng ekan. Navbatdagi masala, 4-masala. Endi
Kavaratör bıçağının diagonalları verilgen. Bir de diagonalı 10 geten, ikinci diagonalı 6 geten, yüzü 15 geten. Diagonallar arasındaki bıçağını tapın. Topağımız. Yine bana şu formülaki ap gelip koyalımız. Yüzanın oranı 15 yazalımız. Bitte diagonalının oranı 10 yazalımız. İkinci diagonalının oranı 6 yazalımız. Fi normalim. Yani bu x normalim. O halde bana bunu tenliğini hasıl kılalımız. 15 ten 1 taksam 2 köpaytırı 10 köpaytırı 6 köpaytırı sinus x. O sadarastıradigan bo'lsak bu yerda 2 bilan 11da 5 qoladi. 5 kere 6 30. Sinus x teng 30 ga bo'lib olsak 15 taqsim 30 1 taqsim 2 qoladi. X teng bu yerda 2 ta hol bo'lishi mumkin. X 30 gradus yoki yana 150 gradusda ham sinus 1 taqsim 2 ga teng. Demak javob x 30 gradus yoki 150 gradus. Agar o'tkir burchakni oladigan bo'lsak bu 30 gradus, narigi burchakni oladigan bo'lsak u burchak 150 gradus. Har ikkalasi ham o'rinli. Xo'p, shunday qilib javob x 30 gradus yoki 150 gradus.